muvaffaqiyat kalitlari loyihasining bugungi mehmoni bloger umid gafurov troll uz xop bloger bo'lsam nima bo'pti ming kishini hammasiga yoqib bo'lmaydiku odamlar man qilayotgan ishni tushunmaydi instagramda ham chiqib keladi insonni qotiradi haqiqatparvarlikni talab qiladigan umid gafurov o'z hayotida pora olganmi pora voy bittasi rahmat aytmadi zo'r <laughs> bo'ldi moshina oldim fa fa fa